اوز ساله دن بیده این تایلی گپ چکنه یو پولت بگنده من زقب خنگلشه بودرگم بولردو ساعت اکی هرم بود من اوچراشون بار قزم بله من کتیم بومسه توختب دور بزیم بازار کتیم از خواست بارور لرین قیقا بار مقتصن قزینه حیوانت باقیه قرمداش لرین آل دیگم یوک سن قرمداش لرین آل دیگه کتی سلم یور لرین بایله کتیک Kılıçeke, cüda acayip size. Siz bilen yürsem hiç hem zeyrek değil mi? Bilesin, şuna kamızdı. Siz hayatta başka çakar isiz. Kızım bilen karim. Yok, beni çınmadız. Halige, uyum, cayım dediğin bolan uzun kalmadın. Eğer uyuz cayız bose, dediğinle bar. Ne kadar uyduyuz, devam etin. Seva degan, suyuklisini qadriga yetadigan, umrini oxirigacha yostiqdoshini sevib, yashaydigan yigitlarni nazarda tutgan. To'g'ri, unaqasi umuman qolmagan, faqat bitta bor pastayani kelib ketaveradi. Nima edi? Ha, qarang. Turdalar. Kaptar. Ha. Zag'izg'on. Voy bo'ri. Voy. Ya ha, tinchlikmi? Bo'rilardan rosa ham qo'rqaman. Hali qo'rqaman-ding? Ha, juda ham qo'rqaman. Yuravering. Stovuk. Bore! Oy! Yes! Oy! Oh. Bore! Oy! Kechirasiz. Nega qo'rqasiz? Chunki borlar vahshiy hayvonda. Bore! Oy! Borlar! Ey, qani, hech qanaqa borlar yo'q-ku. Xos chiqadi, chiq. Bordek o'rlayman. Qilich aka, menga qarang. Voy! Arslon! Qani? Gul opa, assalomu alaykum. Qalaysan, Arslon? Rahmat. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Oyingga salom aytib qo'ygin. O'tuyga, seni rosa so'rashadi uydagilar. O'tuyga. O'tuying o'zingizni. Menga qarang. Bu yerdan ketib qolaylik, qarindoshlarim rosa ko'p ekan. Qayerga boramiz? Kinoga boraylik, Guli. Meni qo'llab turasizmi? Albatta. Rahmat. خوش نما کردیم من کتم یخش اتریلیم
Kim o'tib ketdi hozir? O'g'lingmi yo menga shunaqa tuyuldimi? Nima qilib tursan bu yerda? Bilsa, kecha adam bizanikiga mehmonga kelgan ekanlar. Yaxshi. Tag'nam bugun yomg'ir yog'mayapti-yu. Zato foydali. Albatta foydali kelganlar. Mana bu rasmlarni qarang. Kitoblarni qarasang-chi. Voy, tavba. Oglingiz sog'. Bolamiz o'zgaribdimi dadasi? Ay, endi xudo insob bersa hech gap emas. O'zim o'rgilib ketay. Mana buni eshitdi. G'urbatda g'arib, shodimon bo'lmasaymish. Ana. Ha. El anga shafiqu, mehribon bo'lmasaymish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulga tikondek oshyon bo'lmasaymish. Ilhomim kelib ketdi donasi. O'g'lingiz bo'lam tushmagan. Bo'ylarni ham hech to'g'rilamasdi, qarang. Bir ham toza, bir ham ozoda. Voy, ikkalamiz. Nima ekan? Nima balo bu? Do'stlarning rasmlari shekilli. Qarang-chi. Sochini qara. Ey, qara sochini. Rostdan ham qo'pol ekan. Xo'roz. Laqabi xo'roz bo'lsa kerak. Ana. Voy, nima pala qilmagan sochini? Qarang. Bechkina bebi. Unaqa demang, dadasi birovni bolasi ya. Bo'lmaydi. Bunisichi? Nima? Yoqdi.